1937 yıl 23 oktyabr kuni 2-chi Oqqo'rg'on ko'chasidagi 5-chi uyda yana alg'ov dalg'ov bo'ldi. Fayzulla va Ibod Xo'jayevning qamalmay qolgan katta yoshdagi yaqin kishilari hibsga olindi. Shu kuni tintuvchilar endi Ibod Xo'jayevning oilasini g'alvirdan o'tkazdilar. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Fayzulla Xo'jayev sulolasi qatag'onlari haqidagi hikoyamizni davom ettiramiz. Mazkur xonadonda Fayzulla Xo'jayevning qarmog'ida yashagan ayollar orasida Robiya Xo'jayeva ham bo'lgan. Tergovchilar keyinchalik uni Ibod Xo'jayevning singlisi sifatida qabul qilib, akasining aksil inqilobiy faoliyatini yashirganlikda ayblab so'roq qilganlar. Ammo Ibod Xo'jayevning onasi Hamida Xo'jayeva o'sha vaqtda farzandlari bo'lmagani, Ibod Xo'jayevdan tug'ilgan nabiralarining buvisi ekanligini aytadi. Ayni paytda hujjatlarda Robiyaning Rayhon Xo'jayevaning qizi ekanligiga shama beruvchi biror imo yo'q. Shunga qaramay biz uni ikki aka-ukaning singlisi deb qarasak xato bo'lmaydi. Robiya Xo'jayeva 1890 yili Buxoroda tug'ilgan. U dastlabki so'roq paytida oila a'zolarini sanab, akasi Fayzulla Xo'jayev, kelin oyisi Fatina, jiyani viloyat va onasi Rayhon Xo'jayevalarning ism shariflarini tilga olgan. Robiya Xo'jayevaning jinoiy ishida Munira va Moira, ya'ni Mohira ismli ikki qizining arizasi bo'lib, undan bu qizlarning otasi, ya'ni Robiyaning eri ham xalq dushmani sifatida qamalgani ma'lum bo'ladi. Biroq uning kim bo'lganligi xususida mazkur ishda boshqa ma'lumot uchramaydi. 22 oktyabrda bo'lib o'tgan so'roq qaydnomasidan esa Robiya Xo'jayevani Toshkentdagi Lermontov ko'chasi 9-chi uyda istiqomat qilganini bilamiz biz. Taxminimizga ko'ra, eri Fayzulla Xo'jayevni kuyovi sifatida qamalguniga qadar u o'z oilasi bilan shu manzilda yashagan va eri hibsga olingach 2-chi Oqqo'rg'on ko'chasidagi jigarlari bag'rida yashay boshlaydi. Robiya 1933 yil Buxoroda 2 yillik pedagogika kurslarini tugatgan. Ushbu kurslarda tahsil ko'rayotgan paytda u mehnat samarasini oshirishga qaratilgan o'sha zardorlik harakati musobaqasidagi tashabbuskorligi uchun hattoki zardor unvoni bilan ham taqdirlangan edi. Ayni paytda unga Qizil gvardiyachilar va Qizil partizanlarning shahodatnomasi ham berilgan edi. Bunday shahodatnoma sohibalari esa 30-chi yillarda shahar transportidan bepul foydalanish, shu bilan bir qatorda uy-joy, suv, elektr va boshqa maishiy xizmatlar uchun to'lanadigan mablag'ni yarmidan
ozod bo'lish kabi ko'plab imtiyozlarga ega bo'lishgan. Fazlulloh Xo'jayev oilasi a'zolari orasida Fatina Petrovadan keyin faqat Robiya Xo'jayevnagina o'z davrining turli imtiyozlardan foydalanib yashagan. Ammo akasi Fazlulloh Xo'jayev xalq dushmani deb e'lon qilingandan keyin uning barcha imtiyozlari sovun ko'pigidek uchib ketdi va unda faqat bir huquq mustabid tuzumni, achiq tuzini totish huquqigina qoldi. U tergovchining an'anaviy savollariga javob berar ekan, Ibod Xo'jayevning aksin klubiy faoliyati to'g'risida hech narsani bilmasligini aytgan. Navbat Fayzulloh Xo'jayevga kelganida, uning xonadoniga tashrif buyurib turgan kishilar qatorida Sovnarkom raisi o'rinbosari Karimov, To'rabekov, Akbar Islomov, Sehr, Manjara nomlarini tilga olgan. Uning bundan ortiq ma'lumotni bilishi va berishi amri mahol edi. Shuning uchun Robiya Xo'jayeva ham har ikkala akasini faol millatchilik aksin klubi faoliyatini sovet hokimiyati organlaridan go'yoki yashirgani sababli alohida majlisni qarori bilan ijtimoiy xavfli unsur deb topildi va 1938-yil 29-mayda 8 yilga hibsga olindi. Robiya Xo'jayeva 1938-yilning 13-mayidan 1939-yilning 22-oktyabriga qadar, demak, hali alohida majlis hukmi chiqmasdan oldin NKVDning mehnat tuzatuv lagerida o'z nizomiga ega bo'lgan qishloq xo'jalik artelida mehnat qiladi. Munira va Mohiraning yuqorida eslatib o'tilgan arizasi shu vaqtda yozilgan edi. Ular O'zbekiston SSR Ichki ishlar xalq komissari nomiga 1939-yil 1-iyunida yo'llagan arizalarida otamiz xalq dushmani sifatida qamalganidan keyin 1937-yilning oktyabr oyida oyimiz ham hibsga olindi va hozirgi vaqtda mehnat posyolkasida yashamoqda. Oyimiz biz bilan yashardi, bizni tarbiya qilardi va bundan tashqari u qoloq va savodsiz ayol edi. Biz shu kunlarda Stalin nomidagi maktabning 5-sinfida o'qimoqdamiz. Onasiz yashashimiz juda qiyin kechmoqda. Shuning uchun ham uning ishini qayta ko'rib chiqishingizni va oyimizni ozod etishingizni juda so'raymiz deb yozadilar. Munira va Mohiraning o'z qo'llari bilan yozgan bu arizalari, hattoki Hamid Bering rus tilida yozishadi ular bu arizalarni. Kimlarningdir ko'ngillarini yumshatdimi yoki boshqa sabab bo'ldimi? Har holda Robiya Xo'jayeva 1939-yil 17-noyabr kuni bir haftadan keyin qaytish sharti bilan mehnat tuzatuv lageridan ozod etildi. Lekin oradan 3 kun o'tmay lager bo'ylab trevoga ko'tarilib, Robiya Xo'jayevaning ozod etilganligi noto'g'ri bo'lgani haqida xabar keladi. Robiya esa bor yo'g'i bolalarini ko'rib, ularni qontalash bag'riga biroz bo'lsa-da bosib kelish uchun bir haftaga ruxsat so'ragan edi. Bu dunyo ezgu niyatli, pokiza qalbli kishilardan xoli emas. Kimningdir xolis xizmati bilan 1940-yil martida Robiya Xo'jayevani ikkinchi marotaba ozod qilish maqsadida alohida majlis uchun hujjat tayyorlandi. Lekin u yerda alohida tarbiya ko'rgan, mehr-shafqat nimaligini bilmagan shaxslar ishlar edi. Shuning uchun ham alohida majlis Robiya Xo'jayeva haqida avval chiqarilgan hukmni 1941-yil 31-martda yana o'z kuchida qoldiradi. Tergov hujjatlarida Robiya Xo'jayevaning keyingi taqdiri to'g'risida boshqa biror ma'lumot yo'q. Yana bir jabr deydi qahramonimiz Hamida Xo'jayeva. Ibod Xo'jayevning onasi. Hamida Xo'jayeva 1873-yili Buxoroda tavallud topgan. U birdan bir farzandi Ibod Xo'jayev bilan Toshkentga ko'chib kelgandan keyin begona shaharda
Fakat nabiraları bilen avunup yaşadı. Hamida aya 1936 yılı yalğız oğludan cüda bölgeni yetmey, oğlum deyip suyangeni Fayzullah Hocaev'nin ham kamaqa alınışı, ular yaşagan üyde ketma-ket tintuvlar bo'lishi uning haddini bukdi. Manglayiga qo'sha-qo'sha yangi ajinlar tushdi. Ammo bu ko'rguliklar ham kamlik qilganidek 1937 yilning 23 oktyabr kuni o'zi ham qamoqqa olindi. Oradan ko'p o'tmay 25 oktyabr kuni u ananaviy deylik o'sha paytda bir bemani savollardan iborat so'roqqa chaqiriladi. Hamma narsa kattek ayon bo'lganligiga qaramasdan Xo'jayevlar oilasini boshqa barcha a'zolari qatori Hamida aya ham o'z taqdirini yechimini kutib o'sha 1938-yilni yoz oylarigacha Toshkent qamoqxonasida yotadi. Nihoyat 1938-yil 25-mayda 65 yoshli Hamida Xo'jayeva ijtimoiy jihatdan xavfli unsur sifatida mehnat zatu lagerlarida o'tash sharti bilan 5 yilga ozodlikdan mahrum etiladi. O'sha yilning 4-iyunida esa uni Marinsk shahriga NKVD Siblagi qoshidagi taqsimot bo'limi ixtiyoriga yuborish qaror qilinadi. Uni shunday keyingi taqdiri noma'lum bo'lib keldi. Uni taqdiri bilan qiziquvchi birorta ham zot ozodlikda yashamayotgan edi. Xayriyatki Mahbuba va Muhtarama degan nevaralari bor ekan. Ular biroz ulg'aygach o'zlari ham istibdod qurbonlari bo'lganligiga qaramay bechora buvini izlashga tushdilar. Tojikistondagi tegishli tashkilotlardan biri Mahbubaning 1966 yil 26 sentyabrdagi iltimosnomasiga binoan barcha hujjatgohlardan 7 oy mobaynida izlanishlar olib bordi, ammo Jabriddida kampirning izini topa olmadi. Buvim 1937 yili 64 yoshda edi. U 1873 yili tug'ilgan. Oradan 28 yil o'tgach u 92 yoshga kirgan bo'lardi. U 1938 yil 9 noyabrda poyiska surgun qilingan. Ammo u yerga yetib bora olmagan. 64 yoshga kirgan kampirni nima sababdan qamoqqa olinganligini bilmayman. Uning vafot etganligi haqida hech kim hatto ma'lumotnoma berishni ham istamayapti. Mahbuba o'z iltimosnomasida shunday deb faryod ko'targan edi. U keyin ham buvisini fojiali taqdiri bilan qiziqib, xat yozmagan shahri, ariza yo'llamagan idorasi qolmadi. Nihoyat dahshatli haqiqat ayon bo'ldi. Mahbuba bilan Muhtaramani 1989 yil 24 iyul sanali O'zbekiston Davlat Xavfsizligi Qo'mitasiga yozgan arizasida bu haqda quyidagi so'zlar bor edi. Buvimiz lagerga yuborilgan va o'sha yerda ko'r bo'lib vafot etgan ekan. Biz Toshkentga kelganimizda otamizning qabrini portlatib yuborganlarini aytib berishdi. Biz ta'lim olish, na biror epaqali uyda yashash imkoniyatiga ega bo'ldik. 1966 yili musodara etilgan mol-mulkimiz uchun men bilan singlimga Toshkentda 500 so'mdan pul berishdi. Ikkimizdan birimiz 50 so'm hajmida nafaqa olyapmiz. Ikkimiz ham hozir nafaqadamiz. Hamida aya haqidagi bor ma'lumotlar shulardan iborat edi. Butun bir mamlakatga rahbarlik qilgan kishining katta oilasidagi bir kam dunyoga kelishdan boshqa gunohi bo'lmagan ayollar qatori Hamida ayaning ham keksaygan paytida xo'rlab tahqirlanishi va taxminan 1941-1942 yillarda Zangiotadagi lagerda ko'r bo'lib o'lishida albatta mustabid tuzumning asl qiyofasini ko'rishimiz mumkin.
Ana şu kuzguda Özbek halkının sarı güllerini kırıp taşlayan bolşevikler zümrün avtobasharasi ayon ko'rinadi. Madomiki Jabrdida kampirning ikki Jabrdida nevarasi ham hikoyamizga kelib qo'shilgan ekan, ular bilan bog'liq ba'zi mushkul voqealarga o'tsak, ya'ni 1930-yili ular mehribon onalaridan judo bo'ldilar. Malika Arabova, ya'ni Xo'jayeva Buxoroda vafot etadi. Shundan keyin uning farzandlari Mahbuba, Muhtarama va Orif, otasi Ibod va buvisi Hamidaya bilan Toshkentga ko'chib kelishadi. Hamidaya kelini Malikaga tegishli barcha mol-mulkni kelajakda nevaralariga asqotadi degan o'yda Ibodning Buxorodagi uyida qoldiradi. Ibod Xo'jayev esa Amina Boybekova Xo'jayevaga uylandi. Nafaqat marhum xotini, balki undan tug'ilgan farzandlarini ham unutgan kunlari oz bo'lmadi. Shu bilan 1937-yilning bo'roni Xo'jayevlar xonadonini vayron etib yuborgach, Toshkent va Buxorodagi ularga tegishli uylarni 20-asrning boy o'g'illari egallab oldilar. 1937-yil 23-oktyabr voqealaridan keyin NKVD'nin O'zbekiston bo'limidagi boshliqlardan biri nomiga shunday hujjat topshirildi. Ya'ni raport. NKVD UGB tomonidan berilgan 1528, 1529, 1930, 1931, 1532 raqamli orderlar asosida Oqqo'rg'on ko'chasi 5-uydagi 2-chi xonadonda quyidagilarni hibsga olinganligini va ilova etilayotgan tilxatlar bilan Toshkent qamoqxonasiga o'tkazilganligini ma'lum qilamiz deb yoziladi. Endi ushbu yozuvlarni o'qiydigan bo'lsak, unda birinchi Xo'jayeva Rayxon, Fazilulla Xo'jayevning onasi va ikkinchisi Xo'jayeva Robiya, Fazilulla Xo'jayevning singlisi, Xo'jayeva Hamida, Ibod Xo'jayevning onasi va shu jumladan yana Xo'jayeva Amina, Ibod Xo'jayevning xotini, Xo'jayev Orif, Ibod Xo'jayevning o'g'li, ya'ni 1528, 1529, 1530 va shu jumladan yana 1531 va 1532 raqamli tilxatlarda mana shu ma'lumotlar beriladi va shu jumladan Xo'jayeva Hamidadan 1000 yoki 1200 so'mlik shu qimmatbaho narsa tartib olinib 102 raqamli kvitansiya bilan moliyaga mulmiga topshirilgan hujjatni ham ko'rishga biz muvaffaq bo'ldik. Va yana davom ettirib yana biz devorlarni ko'radigan bo'lsak, shunda Xo'jayeva Aminadan 150 so'm va 1300 so'm miqdorda zayom tortib olinib 103 va 705-chi raqamli kvitansiyalar bilan oq madandan yasalgan yana soat esa 693 raqamli kvitansiya bilan moliya bo'limiga topshirilgan deb yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Qolgan 9 kishidan iborat yosh bolalar ko'rsatilgan yo'nalishlar bo'yicha bolalar taqsimotxonasiga yuborilganligini. Ulardan o'sha Xo'jayeva Muslima 1924-yilda tug'ilgan, Fazilulla Xo'jayevning singlisi Xo'jayeva Robiyani asrab olgan qizi. Ikkinchidan Xo'jayev Alik, endi qo'shiqchi ichida yana shunday yozilgan, devlada Nodir, ya'ni 4 yosh bo'lgan, bu Ibod Xo'jayevning o'g'li bo'lgan va uchinchidan Xo'jayeva Muhtarama. Bu ham 1924-yil tug'ilgan, bu ham Ibod Xo'jayevning qizi bo'lgan va 4-chidan Xo'jayeva Mahbuba 1927-yilda tug'ilgan va 5-chidan Xo'jayev Bo'ri 1927-yilda tug'ilgan, bu ham Ibod Xo'jayev o'g'illaridan biri va 6-chi Xo'jayev Erik bu 1930-yilda tug'ilgan. Demak, mazkur bolalarga tegishli buyumlar ilova etilayotgan ro'yxatlarga binoan taqsimotxonaga topshirilgan. Ushbu raportni oxirida 6 kishilik bolaga 6 ta tilxat va bolalarning mulkiga oid 6 ta ro'yxat ilova etilgan deb qo'yib yopib qo'yilgan va operatsiya paytida hech qanday favqulodda
hodisa sodir bermadi. 2-chi Oqqo'rg'on ko'chasi 5-chi uydagi 3 xonalik 2 xonadon muhrlandi va u yerdagi mol mulk ro'yxatga olindi deb yoziladi ushbu raportda. Ushbu raportda qayd etilgan barcha bolalar o'sha kuniyoq bolalar taqsimot xonasiga joylashtirildi. Ko'p o'tmay Muhtarama bilan Mahbuba Aktyubinsk shahridagi bolalar uyiga jo'natildi. Ular tegishli jazo muddatini o'tadi. Ma'lumot nomalar bilan tanishib chiqar ekanmiz. Xo'jayevlar sulolasi haqida to'liqroq tasavvur paydo bo'ladi. Xo'jayeva Rayxon qamoqxonada o'lgan. Xo'jayeva Hamida Zangiotadagi lagerda ko'r bo'lib o'lgan. Petrova Fatina Mikhailovna Moskva viloyati Staraya Roza shahridagi Daroxeva 12-chi uyda yashagan. Xo'jayeva Robiya Toshkent viloyati Bekobod shahrida Drzhinskiy nomli jamoa xo'jaligida yashagan. Xo'jayeva viloyat Frunze shahri Lermontov ko'chasi 47-chi uyda yashagan. Xo'jayeva Amina taqdiri noma'lum. Xo'jayev Orif baxtsiz hodisa tufayli vafot etgan. Xo'jayeva Muhtaram Dushanba shahri Sviridonko ko'chasi 19-chi uy 10-chi xonadonda yashagan. Xo'jayeva Mahbuba u ham o'sha yerda yashagan. Xo'jayev Bori Toshkent shahri Kirov ko'chasi 3-chi uyda yashagan. Xo'jayev Erik u ham o'sha yerda yashagan. Bozorov Hazratqul Fayzulla Xo'jayevning jiyani urushda halok bo'lgan. Xo'jayeva Muslima taqdiri noma'lum. Sovet mustabid tuzumi tomonidan majag'lanib tashlangan Fayzulla va Ibod Xo'jayevlar oilasidagi baxtiqaro ayollar hamda bolalarning fojiali qismati shulardan iborat.